Assalomu alaykum, hurmatli futbol muxlislari. O'zbekiston Super Metallur hozircha birorta jamoani yetga uchrata olmadi. Mana shu noxush an'anaga chek qo'yishga intiladi. Bugun uchrashuvdan oldin har ikkala jamoada sardor ekanligini ko'ryapmiz. Sattorov yarim kepni tanlagan har ikkala jamoa g'alaba qozonishni xohlashi tabiiy. Metallur esa kerak o'ynab yuborishmoqda. Asadbek mana endi yaxshi pas, zarba ham ko'rmoqdamiz, to'p qolyapti. So'nggi chorak finalda O'zbekiston Kubogida Paxtakor va Bunyodkor o'zaro o'ynaydi. Shuningdek, bugun O'zbekiston Kubogi yarim finalga qur'a tashlanadi. Ko'ramiz. Xaflina Safarovga qadar to'p o'tmadi. O'qiyapti Metallur himoyachilari, ayniqsa G'ofurbekov. Asadbek Sobirjonov to'p bilan oldinga o'tmoqda. Asadbek zarba yo'lladi chap oyoqda, qoidani buzgan. Bo'ldi qadrli do'stlar, birinchi bo'lim o'z yakuniga yetmoqda. Biroz bu albatta o'yin tempiga ta'sir qilyapti. Jamoalar juda faollashib ketmayapti. Ikkinchi bo'lim biroz salqin tushadi albatta. Neftchi fan klubi tomonidan Olmaliqqa qatnovlar yo'lga qo'yilgan. Hozir Metallurgning hujumi, to'p jarima maydonida, darvozabon to'pidan. Qahramonov kesib pasni amalga oshirdi. Hujumni davom ettirish imkoniyati bor. Yo'q, zich mudofa orqali. Hozir Metallurg raqibdan to'pni olib qo'ydi. Qo'shimchasiga Odilbek Abdumajid qilyapti. Jarohatdan so'ng tiklanyapti sekin-asta. Zabihullo O'rinboyev, balkim ko'rarmiz. Shahzodbek Ubaydullayev, Daler Sharipov, Abubakir Ashurov, hozir sariq. To'p nazorati 49-51 deb ko'rsatilmoqda, qarang. Juda yana bir sariq. Asadbek Sobirjonov, Saromonov, Azizbek oldinga tashlab olyapti, saqlab qolmoqda Omonov. G'ofurov ham hujumga borgan, Quvondiq Ro'ziyev aylanib oldi va tepdi. Xavfli zarba, nihoyat nihoyat aniq zarba. Rahimjon qiyinchiliksiz ushlab oldi mana shu to'pni. Zarbalar Metallur oldinda. Zarbalar bo'yicha Azizbek Omonov, Azizbek yaxshi pas, ajoyib pas. Uh! Qadam kuzatib boryapti. Efyon mana to'pni yutib olyapti. Kim tayyor? O'zi to'g'rilab keyin tepmoqchi edi himoyachilar. Undan to'pni olib qo'yishdi. Jo'raboyev yaxshi o'ynadi hozir. Metallurg vakili endi hujumni boshlab bermoqda. Ubaydullayev, Ubaydullayev chiroyli harakat, darvozabon qutqaryapti. Sobirjonov yana darvozabon. Uh, Botirali Ergashev hozir ikkita. Zoir Jo'raboyev. Efyon Musungusi hujumda qoidani buzgan va sariq olyapti. Ali hujumchi qaytdi. Va mana shu qaytish xayrli bo'lsin. Jarohat albatta futbolchilarga faoliyatiga ta'sir qiladigan holat. Hozir Zabihullo uzoqdan to'pni darvozaga yo'lladi. Qo'shib berilgan daqiqalar davom etyapti. Bermoqda. Xo'p. Ehtimoliy qizil kartochkami? Ehtimoliy qizil kartochka ko'rib chiqilyapti. Sanjar Qodirqulov hozir maydonni erta tark etishi mumkin. VAR hakami qaror qanday? To'g'ridan to'g'ri qizil kartochka Sanjar Ergashboyev yana yuqoridan. Bir Muhammadov qaytardi. Ikkinchi qavatda kurash. Zarba bormi?
Zarba! Zabihullodan darvozabon to'pni mayli qadrli do'stlar, uchrashuv yakunlanmoqda. Final uchtagini chaldi To'rabek Suyunov.